Voy Nochigül, bir hafta yo'qqa ketdingiz, odamni sig'indirib, nima ishlarni qilib ketdingiz bir haftaning ichida? Qaysgül, men endi Nochigül demay, Nochigül ma'lum demam. Voy odash bir haftaning ichida qanday ma'lum bo'lib ketdi? Uyimdaysan, bir hafta chapa tutdim men. Bir hafta öyden talağa çıkmay, keçini gündüz ulap nurg'un materiallarni ko'rib, uni xotirga yezib, boshqa qilib, oxiri turmush, to'y, erlar psixikasi, ayollar psixikasi, nasihatchilik unvon oldi. Voy odash bir haftaning ichida olamshumul ishlarni qilib ketsan. Bu nimalarni qilib qaqadan maqayli? Ey ayol, qo'lingizni cho'mishni tashlang. Chiqib pul teping. Eringiz yoki bolangiz pul tepish yo'lingizga putla tashlamasa, ularni chiqib qo'ying. Ayollarni pul tepanglar deganda to'g'ri qildi. Bu qo'ldik cho'mishini tashlasa, bolalarning qo'sqini san to'xlamsa. Yaxshi ko'rganda. Endi men degandan azroq albaycha qizlar deshman. Ey ayol, o'zingizga ishoning. Yo'ldoshingiz tul kechalarga, qush qashlarga qarsa, sizni qirg'ovul. Nima deganda? Ey ayol, ishtisin ishilsa, siz berib ko'chida chiqasiz. Yaxshi ko'rgan haq. Odash sen bu gaplarni desan, qo'lis qilib qolgan birasi, oilasini buzib qolsa, sen bo'lamsan. Ben de cımbımına da. Odash endi odam degan qilayotgan gapiga ega bo'lish kerak, masalachan bo'lish kerak. Am turmush degandan qiyil bo'lmaydi, qara. Bir oylik mas kelgan narsa, bir oylik mas emasligi mumkin. Am seni bu gaplarni anglab, endi qiz yaxshi emas ishlar bo'lqas, oilada qiz yaxshi bo'lmasmikan, odash? Men tushunchi odash, sen ma'lum bo'lmagan bir ishim bo'lmadi. O'zingni ma'lumotga yaxshi. Uni degan jamiyat bir to'kib boshqan bo'lsa, odash. Ben senin malum memleketim, sen benim malum memleketimden. Ma'lumni ajratib.